2014 labo dubl kabine, hoş kabine. Kiraz kesedet, noy, daha halası. Çıralik. İçler ya. Çıxol polik, hamle yapı güzel. Ravişte klingen. Hasala bilen. Hamle yapı cahide, nuksanı yok. Tarpedeler, zavet skoy, hamle yapı cahide. Körüp mazak edes, minim mazak edes. Yürüyene. Bölüldü 65.557 kilometre. 65.000 kilometre. Salonları güzel. Balonlar ya güzel. Yenge balon. Yürümeyen. Çıralik. Arkalar ya çıralik. Daha halese. Güzel. Ramaları ya. Miye demeleri çıralik. Zavatsı koymaz mı? Su herkesi yok da harbisi. Ben çıralik. Balonları yenge. Arkalar yan çıralik. Gezi neden? Yolları hem güzel. Tamam ya, rahmeler açır oylik. Zavat sıkı. Barolar yayın. Rahmeler açır oylik. Açır oylik de işte yumuş yine. O siz mezakınız. Nasip olup rızk bu basık daha halese güzel maşine. Şükürünü kılım yine diye maşine yakışı. Şu kelişamız köriler. Agar tanangizda gijje bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qolsa, mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samimona 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lum bir rollar bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Varshavbi baba, Panterali 10-15 kilogram bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzonroq beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor. Video pasti nomer bo'ladi. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Damas minaman degan akalarimiz bo'lsa, mana variantga deb qo'yibsiz aka. Varianti bor Damaslardan. Mana ko'rsatamiz. Juda ko'pchilik so'raydi. Shumka bo'lgan mashina, chexoli bo'lgan bari bor. Pollik linon qilingan, magnitofonlari bor mana. Yurgani 624 ming yurgan mana. Moskarovka motori tinch. Moskarovka yaxshi. Shumka shu avangard o'ynaydi, polni krugovoy. Polni bo'lgan-a shumka? Ha. Hatto shu ashki mashina ham yo'q bo'lgan. Nolla. Kraska qayerda bor aka? Zo'r-ku? Yaxshi aka, ha? Ha, salom ishlaring ya. Boshlama ishlamasiga aka 7 tashlab chiqib keldi. Telefon 760 aqlcha dedigim o'tirib opa sensor yaxshi ishlaydi. Telefon ko'tara olmadim. Variantga minaman degan akalarimiz bo'lsa, mana video boshda yo'q. Variantga Damaslardan ko'rsatib o'ryapmiz. Aka nechi pul? Narxi. Xo'p, variantga 6.5 ming. Variantga 6.5 ming. Naqqa 6 mingdan ozgina tushib beramiz. Tushib beramiz. Telefon nomer? Yangi uygacha. Telefon nomer? 306. 306. 4076. 4076. Nechi lik bu kodi? 90lik. 90lik. Oldindan qancha to'lov qilish kerak? Yarmini beriladi-da. 3.5 ming. Ha.
3.5 ming pul berilay kelishaverasa. Bo'ldi, xudo xolasa aloqaga chiqishadi. Kelishaverasin bo'lsa. Zadniy bo'lsa, motor, korobka hamma yo'g'i yaxshi deysiz-a? Xo'p. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ford Escort olaman deganlar bo'lsa, juda ham arzon narxda bilasizlar, bu yerda hamma mashina arzon mana. Juda arzon narxga sotiladi Ford Escortimiz. Mana balonlari yaxshi. Orqa balonlari ham yaxshi. Mana salon holati. Chexollar bo'lgan mana. 245 ming yurgan ekan mashinamiz. Hamma bu joyida. Mana qishloqcha bo'lib ketgan ekan mana nimasi ham. Yili necha buni? 96 yil. Arkasını açın içip de göreceğiz. Radnoy maşina. Maşina radnoy. Kreskası radnoy ya. Ford Escort mu bu? Ford Escort. Gurzavoy. Ramazan peçet yaptı. Bana halat. O'zi radnoy motor. Gaz qilingan, ha? Motorda ozgina ishi bor. Ozgina. Ko'p bas ish, ha? Bo'ldi. Chiqqan moynalik yerdan bular yemagan. Radnoyda xullas. Kaltagi yo'q mashinaning, ha? Kaltagi yo'q umuman. Zavodskoy pergrutkasi. Mana metani bor ekan, ha? Metani bor 50 ta. Ha, bu rishotka uniki, ha? Ha, o'sha o'rtaniki. Zavodskoy o'zinikida. O'ziniki. Xo'p. Tagilari o'tib turibdi, chirik joyi yo'q. Mashinaning chirik joyi yo'qmi? Narx qancha endi? Bu yerda hamma narsa arzon endi. Bu qancha? 1600 dollar. Radnoy mashina. 1600 dollar. Kami bor. Ikki ozgina kelishtirib beraman. 1300-1200 atrofida. Tepasida gaplashamiz. 1300 dollarga? Tepasida gaplashamiz. 1300 tepasidami? Ha. Qancha endi? Tepasida gaplashaveramiz. Telefon qilishaveramiz. Telefon qilaverasizlar ekan. 1300. Radnoy mashina. 1300 dollar tepas. Qo'ydirib beraman. Ha, faran qo'ydirib berasiz. Telefon nomer 91. 91lik 695. 695 1002 ga chiqishaveradi. Bo'ldi mana hurmatli obunachilar, 1400 ekan deb bo'lmasa bo'lishi. Shunaqa? Bo'ldi hurmatli obunachilar, 1400 dollarga Ford Escort radnoy, hamma yo'g'i motor, orqalari, ramalari hamma yo'g'i radnoy. Kraskasi ham radnoy holatida ekan. Aloqaga chiqinglar. Mana bu. Bunday porterda qaranglar mana. Ustaxonada bu, Namangan ustaxonasida men hozir. Mana yasash yopibdi mana. Tayyorlash yopibdi mana. Qalay endi birachka? Yaxshi. Ishlar yaxshimi? Mana tayyorlayapti. Shagird borlar. Qo'ldan kelib qoldi mana axir. Ha, yaxshi. Gap yo'q. Nima qilyapsiz o'zi? Asha, kraska deb to'g'ri. Ha, kraska qilib, kosmetikaga tayyorlayapsiz? Ha, ha. Gap yo'q. Nechidan beri yurasiz? 4 yildan. 4 yildan beri yurasiz. Mana deb, hurmatli obunachilar, qizlarga like bosvermasdan, mana bunga o'xshagan ukalarimizga like bosib qo'yinglar, bitta-bitta mana. Degan ishini qaranglar. 98-yilda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar, albatta Damas minaman deganlarga yana bitta Damas avtomobili. Sarroshni sotiladi ekan bu ham. Radnoy deyapti. Balonlar 13 dan qo'yib qo'yibdi. Boshdan ko'rsatamiz. Qani, taglarini ko'rib olishchi bu mashinamizda. Ko'rinishlari. Chilani ham olib olasizmi? Baliq toshuvdan boshlab ketdi. Baliq toshurgan? Baliq toshuv dedi. Ha, bo'ldi. Rosa baliq toshigan ekan bu mashina. Rosa. Namangullar bu. Dokumentlar nima yo'q, bo'lmaydi. Bo'lmaydi. O'tijam egasini ko'rib pul beradi. Pul beradi. Uriz sharbat. Uriz sharbat. Chila sharbatda. Bo'ldi sharbat. Yuraydi quvvati dedim aka. Bo'ldi sharbat yuraydi quvvat. Meni gapimda aytdi.
Nechi pul endi aka bu? 27 million so'm. 18. Bo'ladi qani 20 2.5 ming dollar naqd beraman deganga dollarga. Sotib o'ramiz, ha? 27 bular u ham. Bo'ldi. 2.5 ming dollar naqd bo'lsa, срочно sotiladi. 1 so'm kami yo'q ekan. Telefon nomer 90lik. 90lik 309. A? 309. 70. 70. 36 raqamiga aloqaga chiqishlar, kelishtirib berasan, xudo xolasi. Bo'ldi aka, bozor kelsin.